Assalomu alaykum, qadrdonlar. Universal mavzu kanalidan doimiy kuzatuvchilari, do'stlar, bugungi videomiz kiyilgan kiyimlarning narxlarini ko'rsatish, ya'ni bu yerdagi kiyimlarni sizlarga qanday kiyimlar bor ekanligini ham ko'rsatishdan iborat bo'ladi. Eski bozordan qanaqa kiyim sotilsa bo'ladi. Mana hozir tomosha qilyapsiz ekranda. Har xil joylardan keltirilgan, ya'ni Qozog'iston, Rossiyadan, O'zbekiston, Toshkentdan, Namanganga kelib qolgan eski kiyimlarni. Hozir mana shularni yaxshiroq obzor qilishga harakat qilamiz. Shu topib qanday kiyimlar bor ekanligini ko'rishingiz maqsadida. Adres bilan tanishtiraman. Adres Namangan shahri, 5-chi mikroyonda joylashgan Yashil bozor nomli bozorning ichidagi eski bozor. Bu bozor asosan shanba kuni ishlaydi. Ko'rib turibsiz, bu yerda kiyimlar juda ham ko'p. Palapartish turgan hisobiga yaxshiroq ko'rinmayotgandir. Buni titkilab qarasangiz, chiroyli ko'ylaklar, mana bunaqa har xil narsalar chiqadi. Demak, videorolikni boshlaymiz. Boshlashdan avval, agar sizga malol kelmasa, bir dona like tugmachasini bosib qo'ysangiz, sizdan g'oyatda minnatdor bo'lgan bo'lar edim. Qani unda boshladik. Mana bu muskoy bu. Muskoy kostyum shim. Yana besh ming so'm bular. Narxi 5 ming so'mdan ekan. Kostyum mana. Do'stlar, bu yerda mushkoy shimlar, trikolar chiqadi, kostyumlar chiqadi. Futbolkalar bor mana bu yerda. Hop, mana. Bu yerda esa sumkalar bor. Oyoq kiyimlar, bularni ham ko'rib chiqamiz. Keyin mana shim. Jinsi shimlardan bormi? Yuqoroq mana buni ochinchi. Ana. Ana jinsi shim. Besh ming so'mga mana shunaqa jinsi shim sotib olasiz. Bu shimlarni qaranglar, deylik, qurilish bilan shug'lanadigan ustalar bor. Atelka remont ishlarini qiladiganlar. Ana shular kiyish mumkin. Yoki bunaqa narsalar ham bor ekan. Yoki adirga, dalaga ishchi kiyim qilib kiyish mumkin. Undan tashqari mana kam ta'minlangan oilalar bor. Ko'p bolalik, misol uchun yetkazib bera olmayotgan bolalariga, ana shularga shundan yetkazib bera kiyimlar ham bor. Mana qarang, futbolka chiroyli futbolka mana. Futbolkalar. Endi opa qarang, bu tarafga o'tamiz, muskoylardan keyin bu tarafni ko'ramiz. Mana kurtka ham bor ekan, detski mana. Ozatdimki, bolalik bolalarga, onalarga kerak bolalarni kiyintirish uchun. Mana 5 ming so'mga nima sotib olsa bo'ladi? Yaxshi, chiroyli. Ana ko'ylak. Mana o'zbekona ko'ylak. Qizchalarga mana. Qaraylar, ba'zilar chiroyli ekan bu, zo'r ekan, mana ko'p tomosha qilamiz. Ba'zilar uzoq viloyatdagilar kelib bu yerga olib ketishyapti. O'zlarining hududida bularni chiroylab taxlab, kerak bo'lsa yuvadigan joyini yuvib, ustiga pul qo'yib sotishyapti. Yaxshi biznes qilishyapti. Yomon joy yo'q. 5 ming so'mdan ketishsa ham, 10 ming so'mdan sotishsa ham u yerda 10 ming so'mga bunaqa kiyimlarni sotib olish imkoni yo'q ko'p bozorlarda. Kiyimlar bilasiz, narxi qimmat turadi. Mana. Ya'ni biznes qilsangiz bo'ladi. Namanganda juda ko'p keladi bunaqa kiyimlar. Qayerdan keltiriladi bu? Asosan opa. Chetdan kelyapti-da. Chetdan kelyapti. Bu kiyimlarni kiygandan keyin kasal bo'lmaydi, ya'ni chesotga har xil. Shug'ullanamiz, hali bir inson shikoyat qilmadi. 10 yildan beri shug'ullanishar ekan. Qadimdan beri Samarqand, Buxoro, Surxondaryodan klientlar kelib, olib sotib foydalanishyapti. Molodets. Ularga 5 ming emasu, yo'l kiralarini hisobga olib arzon qilib beryapmiz. Hali 5 ming so'mdan narxini tushib ham berishar ekan. Sovib ish qilmoqchi bo'lganlar, shundan ko'pgina sotib olib, tarqatsangiz ham bo'ladi. Yoki mana shu videoni ko'ryapsizmi, bittadan like bosib qo'yinglar erinmasdan. Muhtoj insonlarga yetib boradi mana shu videolar. Mana shu kiyimga muhtoj bo'lib turganlarga. Shu yerda shunaqa kiyimlar bor ekan, bilmas ekanmiz.
deb sotib olishadi o'zlariga kerakli kiyimlarni. Siz esa o'sha narsaga sababchi bo'lasiz, o'sha yaxshi savobli ishlarga. Bu ham 5000 so'm mana. 5000 so'mlik kiyimlar qaranglar, mana bu yerda juda ham ko'p. Mana bu ko'ylakni ko'rsatingchi. Mana buni ko'ying degan bor ekan, buni yozib ko'ring. Yozsa ko'rinadi, hamda ko'taring. Ha, mana. Mana. 5000 so'mga mana bunaqa ko'ylaklar ham bor ekan. Nima bu? Fata mı bu? Fata sıfat ko'ylak ekan. Mana. Tug'ilgan kun, vechir. Vechirinkalarga kiysa bularga. Qizlar. Yozgi ko'ylaklar ekan. Ketdimi? Do'stlar, mana qaranglar kiyimlarni. Buni yaxshilab titkilasangiz, ichidagi narsalarni qarasangiz, yaxshi-yaxshi kiyimlar chiqib kelaveradi bu yerda. To'g'risi. Bu yerda odamlar ko'p keladi. Sotib olishga. Do'stlar, qaranglar, endi mana bu yerda sumkalar bor edi. Mana bor, hali ham turibdi. Shularni ko'ramiz, ha, nima dedingiz? Sumkalar qanchadan endi? Sumkalar 5000 so'm. To'g'ri dedim-da. Sumka, kiyim, oyoq kiyim. Bo'pti, bo'lmasa. Qanaqasi 5000 so'mdan ekan-da? Bu yerda hamma narsa 5000 so'mdan ekan. Mana sumka. Jenski sumkalar, munchoqli sumkalar. Mana sumkalar ham yaxshilari chiqadi lekin. Bor yaxshilari. Ko'ring, ana kiyimlar tanlab olishi 5000. Endi oyoq kiyimlarni ko'ramiz. Kiyim, oyoq kiyim, sumkalar 5000 so'm. Bor. Beş misyonlu oyoq kiyimlere. Beş misyonlu oyoq kiyimlere. Mana bugün anca kupayı bitip de bir yerde. Beş misyonlu oyoq kiyimlere. Ko'ryapsiz, burjuv sotishyapti mana. Zora. Ajratamiz. Do'stlar, azizlar, mana kiyim kechalarini ko'rdik, oyoq kiyimlar narxlarini ham ko'rdingiz, holatini ham ko'rdingiz. Narxi bor yo'q 5000 so'm. Opa, nomeringiz necha? 33lik. 33lik. 084. 084. 15 15. 15 va yana 15. Sizga telefon qilsa, dastavka qilib jo'natsam. Xo'jayinim nomerlari. Xo'jayiningiz javob bera olamiz. Yana telefon qilyapmiz, chirib ketyapmiz, ko'tarishmayapti, deyishmaydi. Qilyamiz. Do'stlar, mana shunday iborat. Qolgan vaqtda qancha tovar desa, yetkazib beramiz. Yetkazib beramiz. Tovarlar har haftasiga yangi kelyapti. Mana sizga ma'lumot. Demak, videorolikni mana shu yerda yakunlaysamiz. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.